Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va dunyodagi eng baland tog'larda joylashgan poytaxtga, Quito shahriga, Ekvador poytaxtiga xush kelibsizlar. Biz bugun 4100 metr tepalikda turibmiz. Demak, agar Ekvadorda o'zida yursak, bu 2850 metr, biz turgan joy esa 4100 metr. Xudo xolisa, sizlar ham bu yerga kelgan paytingizda, sizlardan bir iltimos, mana ba'zi bir o'rtoqlarimga o'xshab, pastkashlik qilmasdan, mana bunda kokadan iborat choy sotib olishga harakat qilinglar, chunki bunday choyni agar ko'proq ichsangizlar, bu yerda tog'da mazali qochib qolmaydi va tog' kasalligiga uchramasligingiz mumkin. Atigi $2.75 va foydasi juda ham zo'r. Bu yerga kelgan paytingizda vulkanlar alleyasini ko'rishingiz mumkin. Alleya nima degani? Birorta ko'cha va u yerda, demak, birorta juda ham ko'p narsalar joylashgan bo'lsa. Mana shu holatda bu vulkanlar joylashgan. Hozir u vulkanlarni sizlarga ko'rsataman. Ko'rishimiz mumkin qanaqa vulqonlar bor. Dunyodagi eng mashhur vulqon to'g'rimizda turibdi, Cotopaxi. Eng to'g'rimizda mana shunda turibdi. O'ng tomonda mana Chimborazo. Mana bu yerda Antisana, Mirador, Pasacho. Masalan, eng balandi bu Cayambe, u 5790 metr tepalikda joylashgan. Yuringlar sal mundaroq kelamiz. For understanding. That's the video block. Qaranglar, qanday go'zal. Demak, agarda to'g'riga yuradigan bo'lsak, vulqonni uchiga ham chiqsa bo'ladi. Ketdik. O'rtoqlar, bu yerda tog' kasalligi degan narsa bor. Ba'zi bir odamlarda, ayniqsa yosh katta odamlarda bu tog' kasali bo'lishi mumkin, shuning uchun ehtiyot bo'linglar. Tog' kasali deganda shu 2000-3000 metr tepaligiga ko'tarilgan paytingizda nafasingiz qisilib, havo yetishmasdan qizil rang bo'lishi mumkin yuzingiz. Agar shunisi boshlanayotgan bo'lsa, birinchidan bu koka choyi, ikkinchidan bu minimum 2 litr suv, uchinchidan срочно pastga tushinglar. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, bu ibodatxona. Marhamat. Biz davom etamiz. O'zi men ikkita masjid ko'rdim Ekvadorda. Ironiklarni masjid ekan. Quitoning markazida bitta juda ham katta masjid va bitta kasal kichkinaroq. Iltimos qilib ko'rdim video olishga. Ruxsat berishmadi, afsuski. Mana bu joyni men juda ham yaxshi ko'raman. Qaranglar, suvi. Balonlarni qaranglar. Vulqonga agar chiqadigan bo'lsak, qaranglar, biz 4100 metr tepalikdamiz, lekin agar vulqonga chiqadigan bo'lsak, yana 500 metr tepaliga. Nimaga menga bu joylar juda ham yoqadi? Chunki aynan shu yerda 200 yil oldin ekvadorliklar, ispaniyaliklar bilan juda bir qattiq urush qilishgan, juda ko'p odam vafot etgan, ayniqsa ekvadorliklar. Lekin natijada bu 1800 yillarning boshida Ekvador davlati mustaqil davlat bo'lgan. Albatta, tarix agar o'qigan bo'lsak, bu masalada Simon Bolivar juda ham roli katta bo'lgan edi. Mana qaranglar. Mana yomg'ir yog'ishni boshladi. Ekvador ekvatorda joylashganligi uchun bir kun davomida bu yerda bemalol 4 ta faslni ko'rishingiz mumkin. Xohlasangiz qish, xohlasangiz mana bunda kuz yoki bahor yoki yoz, bemalol. Chunki bu ekvatorda oldida joylashgan davlat deb hisoblanadi. Mana shunda. Qaranglar, qanday chiroyli bu joylar. Biz kabinkalarga qarab yugurdik, ya'ni daroshkaga, karantin daroshkaga va demak, videoni davomini aynan karantin daroshkada davom ettiramiz. 4100 metr tepalikda. Kelishdikmi? Like esdan chiqmasin.